Реклама хақыдайы искірген стереотиплерінің четке сүріп, MyShop тадбіркор ва истемолчыларына қайратлантырышты давам етеді. Юртымыз ішбілер моллары айны MyShop білен қамкорлікті оставар ва қызматларыны машғұрлик, тәләбгерлик борасты ең юқары шоқсупыға алып чықмақты. Бұ сізнің пул арқастан емас, балки пул сізнің кетенгізден қовышы дегені. MyShop faqat sinalganlarini tavsiya etishini yaxshi biladigan iste'molchilar qurilish ishlarini aynan biz taqdim etayotgan sifatli mahsulotlar bilan boshlamoqdalar. Qishning qahratonlarida ham xonadoningizdagi ajib muhitni saqlab qoling. Eng sara shirinlik mahsulotlari haqidagi ma'lumotlar bilan esa hayotingizni totli lahzalarga boyiting. Jamiki ehtiyojlaringizning boshlanishidan to yakuniga qadar eng sifatli mahsulotlar reklamasi biz bilan MyShop.